Assalomu alaykum. Kanalimizning ashaddiy muxlislari va obunachilari va mehmonlari. Bugungi aytiladigan hikoyamiz kambag'allarni xursand qiladigan bir hikoya desam to'g'ri bo'ladi. Agar hikoyamizni oxirigacha eshitishga harakat qilib eshitsalaring, xudo xohlasa, sizlar uchun foyda bo'lishi aniq. Agar tayyor bo'lsangiz, unda biz hikoyalarni boshladik. Anas ibn Malikdan rivoyat qilinadi. Bir kuni faqir kambag'allardan bir elchi payg'ambarimiz Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning huzurlariga keldilar. Haligi faqir kishi dedi: "Yo Rasululloh, men kambag'allarning elchisiman", dedi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam: "Senga va seni yuborganlarga marhabo", dedilar. Shunda elchi: "Ey Allohning rasuli, kambag'allar aytayaptiki, boylar hamma yaxshiliklarni olib ketdi. Ular haj qilishadi, bizning qudratimiz yetmaydi. Sadaqalar qilishadi, biz unga ham qodir emasmiz. Kasal bo'lsalar, mollarining ortiqchasini ihson qilib yuborishadi. Biz esa unday qila olmaymiz", dedi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ularga yetkazginki, kim sabr va qanoat qilsa, unga boylarda bo'lmagan 3 fazil beriladi. Jannatda qizil yoquttan bir uy borki, jannat ahli unga dunyo ahli yulduzlariga qaragandek qarashadi. U yerda kambag'al payg'ambar, kambag'al shahid, kambag'al mu'min kiradi. Ikkinchisi, kambag'allar jannatda boylardan yarim kun oldin kirishadi. Endi o'ylaylar, yarim kun. Abu hech qanday farqi yo'q-ku buni yarim kunda deyishlaring mumkin. Yo'q. Yarim kunda Allohning huzuridagi kun bilan tenglashtirib bo'lmaydi. Endi bu yog'ini eshiting. Kambag'allar jannatga boylardan yarim kun oldin kirishadi. U yarim kunning miqdori 500 yilga teng. Ular u yerdan xohlaganlaricha foydalanishlari mumkin. Sulaymon ibn Davud alayhissalom payg'ambarlardan 40 yil keyin jannatga kiradilar. Bu holning sababi Alloh taolo u zotga payg'ambarlikka podshohlikni ham qo'shib berganidir. 3-uchinchisi, Alloh pokdir. Subhanalloh, alhamdulillah, la ilaha illalloh, Allohu akbar kalimalarini faqir kishi ixlos bilan aytsa, boyning aytganlari garchi uning ustiga 10 ming dirham nafaqa qilsa ham kambag'alnikiga yetmaydi. Yaxshi amallarining hammasida ham shu kabidir, dedilar. Elchi faqirlarning oldiga borib bu xabarni yetkazdi. Ular: "Ey Robbimiz, rozimiz. Ey Robbimiz, rozimiz", deyishdi. Haysama rivoyat qiladilar. Farishtalar: "Ey Robbimiz, kofir bandanga dunyoni keng qilib, ulardan bolalarni daf qilgansan", deb aytishadi. Alloh ularga: "Uning oxiratdagi azobini bir ko'ringlarchi", deydi. Ular u azobni ko'rgach: "Ey Robbimiz, bu dunyoda topgan narsalari ularga foyda bermaydi", deyishadi. Farishtalar yana aytishadi: "Mo'min bandalaringdan dunyoni to'sib, uni bolalarga duchor qilasan. Alloh farishtalarga: "Uning oxiratdagi savobini bir ko'ringlarchi", deydi. Ular uni ko'rgach: "Ey Robbimiz, ularga dunyoda yetgan musibatlar hech qanday zarar qilmaydi", deyishadi.
Abu Zar radıyallahu anhu rivayet kıladılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar. Malını köpeytirişke urunuvçi kimseler kıyamet günüde derecesi past kişilerdir. Lekin kim malını mana bunday kılsa onun akıbatı yakşıdır. Lekin ular juda ham kamdir. Faqih aytadılar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'nin malını köpeytirişke urunuvçi kimseler kıyamet günüde derecesi past kişilerdir. Degen sözlerinin manası bunday. Eğer boylar cennet ahliden bulsa, kambag'alning derecesi past buladı. Mana bunday deyip aytgan gaplarinin manası, ular o'ng tomonidan, chap tomonidan, orqasidan, oldidan sadaqa qiladilar deganidir. Lekin ular juda ham kamdir degan so'zlarining ma'nosi esa bunday. Bunday amal boylarda kam topilishiga shayton ular uchun bu dunyoda mollarini zinatli qilib ko'rsatishiga dalolat etadi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilinishicha shayton aytarkan, boy odam uch holatda najot topmaydi. Molini uning ko'ziga zinatni qilib ko'rsataman. Natijada zakot bermaydi yoki mol topishini unga oson qilib qo'yaman. Shunda uni o'z yo'lida ishlatmaydi. Yoki molni sevimli qilib qo'yaman. Shunda nohaqdan kasb qiladi. Ko'pchilik aytishadi-ku, Alshir Usmonov O'zbekistonga 2 million dollar beribdi, 10 million dollar beribdi. Yana shunday gaplarni eshitamizki, agar shuncha pulni men ham masalan ehson qilaman deydi. Akalar, bir narsani aytaymi? Alshir Usmonov, nafaqat Alshir Usmonov, shunga o'xshash boylar qiladigan ehsonidan ko'ra kambag'alni ehsoni Alloh taoloning huzurida darajasi baland bo'ladi. Bunga misol. Boylar ehson qilsa, o'zini ehtiyojidan ortig'ini, keraksizini ehson qiladi. To'g'rimi? O'zi muhtoj bo'lib turgan narsani ehson qilmaydi. Ular o'zidan, molidan ortganini ehson qiladi. Masalan, Alisher Usmonovda ham milliard puli bor. Shularni ichidan millionini ehson qilyapti. Yana qanchasi o'zida turibdi. U bu millionlarga ehtiyoji yo'q. Lekin siz cho'ntagingizda 100 ming so'm puliz bor. Undan boshqa puliz yo'q. Lekin shu pulga ehtiyojingiz bor. Lekin xolis Alloh uchun shuni 50 ming so'mini masjidga berib yoki bir qiynalgan odamga bersangiz, o'sha boyini qilgan million dollar pulidan sizni arzimas bir 50 ming so'm puliz tarozida og'ir keladi. Albatta og'ir keladi. Bu haqida payg'ambarimizning hadislari ham bor. O'shaning uchun men boy bo'lsam sadaqa qilaman, men boy bo'lsam unday qilaman emas. Siz boy bo'lib o'zingizni ehtiyojingizdan ortganini sadaqa qilgandan ko'ra, o'zingiz kambag'al bo'la turib, muhtoj bo'lib turgan o'sha pulga o'shani ehson qiling, hammasini emas, yarmini ehson qiling. Albatta sizni darajangiz Alloh taoloning huzurida albatta baland bo'ladi. Chunki bizning payg'ambarimiz kambag'al, ummati ham kambag'al bo'ladi. Sog' va salomat bo'linglar.